Assalomu alaykum, подписчик lar. Bugun обзор imizda Damas, xudo xohlasa. Haqiqiy o'zbekning mashina, endi shunday mashina bo'ladi yana. Haqiqiy, qaranglar. O'zbeklar ishlaganda bu mashina. Ha, qaranglar. Bu сварка urarlardan shukur kam etmaydilar bu mashina umuman. Ustidan краска ni uraverar, qo'yaveradilar. Yine ishlamaydigan ish qolmaydi, qaranglar. Ishlatib ham turaveradi bu mashina yine. Ya bu narsaları alıp taşıdılar, yine gerek yok. Особый yeri bor-ku, eng zo'r yeri. Shu любой mashina borgan yerga boradi mashina. Любой mashina borgan yerga boradi. Eng особый yeri yine bu narsalar turadi damini ichida, qaranglar. Suv ham Постоянно. Kesding, suv turadi. Keyin suv ham turadi yine. Shunday egalari bo'ladi yine bularning. O'zi Damas haydaydi, lekin uyinda turadi bir Midnight 001 degan Cobalt turadi uyinda. To'g'rimi, axir? Ulan ishlab boshladi zo'ra. Xudo xohlasa. Yine haqiqiy o'zbekning mashina shu yine. Ya bular ham tushib qolgan yine.